Salom do'stlar, bu videoda sizlar bilan yana haligi qismlarni emas, faqat bu qismda sizlar bilan ulanib o'ynaymiz. 3 kishiman. Senim bilan qarindoshim kelgan. Hozir ulanaman. Hozir. Sen qarasang. Mana. Sen hali daraxt topinchi. Mana kelishdi mana. Gapirishyapti juda. Ulan bo'lishgan bular. Ha, Oysha. Qarasang. Hozir ular ana ketdi. Boshlay. Daraxt chopinglar hamma. Men ketdim. Daraxt chop, Sabina sen ham. Sabina, qarindoshim ati, singlim ati Oysha. Qani? Chopinglar daraxt. Nima? Okey. Что-то men daraxt chopaman deymi? Nima daraxt chopolmayapsan? Topalyapti. Ha, nima chopolmayapman deyapsan? Bilmadim o'zimcha. Hamma Sabina opa, meni qasa o'yinchog'im bor. O'ynaymizmi? Okey. Xo'sh. Bilas, men daraxt chopishim yomon qiyin bo'lib ketyapti-da. Maydalaymiz. Endi to'rtta daraxt chopdim. Xo'sh, yesamiz. Bu safar birinchi marta versak bitta yasalmadi. Okey, kerkasamiz. Ketdik konga. Men endi oltita yetdim. Qayoqqa? Konga. Ha, bo'pti. Narsa qazib kelaman. Bo'pti, biza unda daraxt chopamiz. Daraxt chopib turishsinlar. Men yonimda juda Yaqin lava kun- ko'ryapman-da. Ha. Hozir mikrofonda olinmayapti bu videolar. Ya'ni yaqin kunlarda mikrofonlarda olinadi. Oho. E aka. Baq, tavalim. Ha, Yozuv chiqyapti. Okey. Bo'pti, men ketdim tepaga. Okey, qazimiz menga taxminan shuncha yetib qoladi. Tepaga chiqamiz. Mayli. Bu videoda Ketyapti-da cho'ta. chop. Men daraxtni olyapti. Hozir hamma yoqqa Oysha olyapti ekan. Hozir bitta kerka bilan ikkita, uchta. Reja qishlog'i topish kerak. U lava ko'ri. Lavani nima qilasan? Boshing yurasanmi? İşte. Men hammaga kerka yasadim. Asab ketib, hello, hello deb Unga qaramadi, unga qaramay qo'yaver. Shayani mingani qilib qo'yay. Okey. Ukamdicha aniqroq. Men cho'ta daraxt chopolmayapti desam, ezmalanyapman ekan. Hozir men senga топор beraman. Ha, mayli. Yasamayapti. To'xta, kelishmay tur. Hozir yasashni boshlayapman men. Qanchasi? Mana men aytaman, verstak turibdi, yosh Sen aytaman. cho'ta isming ko'ryapman. Aa, sal qo'sa lavaga tushib ketadi. Bir. O'shani ismini ko'r. Men Sabina opam, men akam oldidaman. Hammaga kelish mana men aytga. Aka blok tashlaymi? Blok emas, men ikkovingga топор bilan kerka tashlayman. Olish топор. Bitta odamga топор berdim. Menga топор ber. Kerka berdim. Yana bitta endi qochib tursa meni. Ikki топор bilan kerka olib oldingmi? Ha? Endi men mana Tog'oraga tek ketishmagan. nima tashalmayapti. Menda Mana kerka. 60 ta daraxt bo'ldi xullas. Xo'sh, mana senga топор. Bo'ldi, ketdik. To'xtab turing Sabina opa. Aka, Ha? men sizga taxt blok kerakmi? Yo, daraxt chop. Hop. Bu daraxt kim yarimta taqdi? Ha, men. Amazing. Men chopyapti nima? Cho'ta men Uxlat bo'ldi. olmayapman. U qo'y qo'ylarni ham hayvonlar ham o'ldirish ovqat bo'ladi bizga. Men yerda ko'mir bor ekan, qazib olaman. Men Kerka bermadimmi? Berpani? Berding. Hali anaqa nima? Men cho'ta cho'chqa topib oldim. Cho'chqa o'ldirmay qo'yib, cho'chqa emas biz. Qanisizlar? Men biz metlardamiz, rashetlardamiz. daraxt chopyapmiz. Men ko'mir chopyapman. Men daraxt chopyapman. Bu videoda hech qanaqa maqsad yo'q, shunchaki o'ynaymiz. Daraxtlar tepadan tushyapti. Baklarda. Beklar. Men xullas Men jijaval qo'y o'ldirdim. men daraxt. Mana kim daraxt chopyapti. Skinni bilbala xullas. Mana kim urdim? Ey! Men orqamdan yurishga olmagan. To'xtang, mana shu daraxt chopalay. Bo'l. Biz Oyshani topdingmi? Men akamni orqasidan Qayerga? Huna ashula oldiga bor. O Sabina bilan keling. Meni orqamdan yurishga ikkoving ham xullas. Yo'ldan To'xtash, ovqat. men bo'lmagan. Yo'ldan ovqat. Qo'ylar yo'ldami? Hoppa, ketdik. Qayerga ketamiz hozirlar? Cho'chqalar anaqalar ham bor ekan. Cho'chqa o'ldirmaymiz. Qishloq istaymiz. Savannada ko'p qishloq bo'ladi. Savanna ustiga desam, suvdan o'tamiz ekan. Ey. Tushib ketib qoldim. Senlar bu yoqqa tushma. Bu Joker tuzoq ekan. Sen ham tushib ketdingmi? Chaq. Bilan payoq Men qo'ydim. tushganim yo'q. Sen qochib chopib ketasan. Qancha narsalar? Ve men daraxt suvda o'tyapman. Suvda o'tish. Tepa. Bu yerdami? Ha, oddiy. Joy ekan. Xo'sh. Bo'lsin. Suvni ichiga tushib ketdi. O oshqovoq. Oshqovoq ovalash. Chopalama. Jaffol bo'pti. Kelinglar, sizlar ham yordamlashinglar. Sizlar ustiga bo'lsin, men hali uyga kelganim ham yo'q. Bo'l, kel, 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 kel. Ketdik. Ah, savanna tugabdi. Bu yoqqa yuramiz. Yana bor ekan. Yana suvdan o'tamiz ekan. Menimcha. A bu chiqdi boy. Ha, yana kichkina ekan bunisi. Ketib yomon. Hali men suvga tushganim ham yo'q. Bunisi kichkina ekan o'tish. O'tib ham bo'ldim. Ey, kechin. Sabina, kel bo'l. Yur. Sabina opa nam tezmasiz. Kel, kel, kel. Yugur, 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 yugur. Yürü Ket. yürü. Tezlashni bosib ol. Bosdim. Bos, men seni o'tib qo'y, bos. Hozir sen bosdingmi? Sen orqamdan bos. E mol. Mol o'ldi. Savannada ko'p qishloq bo'ladi deb haligacha bitta ham qishloq topganmiz. E qanisizlar? Biz ketdi уже. Yo'qotib qo'yibsizlar. Bilma Oysha, insof top, bo'l. Xizmatda mol o'ldiryapman. Acha. Bo'lma chetlardan. O'ldaman deb. Sabina, orqaga qaytaylik. To'xtab turchi. Oyshani topib keling. Oysha yozuvini ko'rdim. E mana men Sabina opam yoz. Sabina opam yoz. Bo'l, kel, mana ikkovimiz ham yerda turibmiz. Necha qaram. Ketdik. Yugur Oysha sen ham. Hop. Voy, ostin. Ostin. Tushyapti. Endi krovat yasashga ko'proq qo'y o'ldirish. Hamma qo'y o'ldirsin. Talab qilding. Yo'q, ertalab qilmaymiz. Meni junim bitdi ekan. Shapka yo'mdagilar. Menda 4 ta jun bor, bitta oqidan bor. Ha, menda har bitta ham jun yo'q. Menda qizil, men qizil kravatda uxlayman, chunki menda qizil rangda bor. Voy, yana qizil bor ekan. Hammaga qizildan yasaymiz, hamma rangni qizil qilamiz. Meni tushkim tugadi ovqat. Menga faqat pishirilmagan ovqat bor menda. Menda ham pishirilmagan. Balkilar tepadan tushadi. Xo'sh, Oysha, hamma juningni menga ber. Hop, Menda bitta qizil gul bor. Mana sen qo'yib qo'ydim. menda ham bitta. Tashash. Mana men. Gul emas, jun tashash. Hop. Men tashalmayapti. Bosa tur. Boshqani ko'z. Menga уже jun tushmadi. Mana men o'zimni junimni Jun tashladim. qo'y, hech bo'lmasa. Men o'zimni junimni tashladim. Ha, bo'ldi, keldi. Gulimni tashladim. Menga gul kerak emas. 6 ta bo'ldi. Yana bitta odamga yetmayapti. Yana 3 ta qo'y topish Aka kerak. sizda hang beldimi sizga? Ha, va creeperlar chiqish boshlab, qochish. Hamma va 3 ta qo'y tezroq topish. 3 ta qo'y top. Uchta qo'y. Sizlar qolmisan? Va hamma har qayerdan stol ursin. Sizlar orqamda creeper yuryapti. Men hali mayda turibman. Men yana Bo'l, yur. Meni orqamdan creeper qulayapti. Yurish. yur. Tez. Zombilar. Yu. Bemalol tilla kiyimlisini o'ldirish kerak. Yo'q, ikkita. Endi ko'paydi. Buyoqqa yashaymiz. Aka, men sizni oldingizda boryapman. Ve qoch oysa. Uchamiz. Sabina oldinga kelyapmiz. Zombilar quvlayapti meni. Hech kim qilmayapti. Hozir kelyapti. Ana oltin kiyimlisini o'ldirish kerak. Skelet, zombi. Har qayerda narsalar yuribdi. O'ldiramiz. Yuqoramiz. Buyoqqa. Mana. Qurgani qanday balolar asabni qo'zishi. Mana senga Mana oltin kiyimlisini o'ldirib, meni toporim sindi. Voy, meni quvlashyapti. Jonim kam. Hech kim meni ko'rmayapti, qarachi. 1.5 ta jonim bor, quvlayapti meni. Qara, men hali turib hech kim meni jonimni olmayapti. Ve menda meni narsa quvlayapti. Yordam bering. Yordam ber. Qani sen Umari? Men yerdagi Oltin kiyimli deyiz. O'ldirish meni oldinga kelayotgan. Sabina oxirladi. Oxiri Qani ketdi. sen nima? Men chuqurga tushib ketdim. Voy, zombini bola. Zombini bolasi meni o'ldirdi. Bo'ldi, men yetkazman. Meni o'ldirdi. Meni o'ldirdi zombi bolasi. Men hali o'ldirgan, men o'ldirdim. Men tirikman. Men Umari, men senga kiyim. Men bitta chuqurdan tepani blok ashing och. Och. Men ikkita kirib anaqa yasadim kravat. Tush. Oysha? Qani sen? Mana chuqurda menman. Qoldim hali. Narsalaringni oldim, hoppi. Sabina tush metga. Top endi Oysha. Maya dedim adashmasam. Bo'l tush yopaymi? Ha, cho'm Maya dedimi? Ha? Voy. Yana o'ldingmi? Sabina Men senga ve men ham o'ldim. Narsalarimni tegmay tur. Olim пожалуйста o'zi. Mari, men senga kiyim bering. Bu haligini o'ldirdingmi? Bu men yana qo'y o'ldiryapman. Sizni ko'rdim men aka. Menda hamma narsalar turibdi, jin. Kravat qo'y ikkovini. Men uxlaymi? Ya uxlama, hali baribir bittalab tushmaydi, uchamiz uxlamadik. O, men boshimda narsalar bor ekan. Aa, endi meni ko'zni qap qo'ydim. Ketdimmi? Men sizlarga aytyapman. Ikkitalar. Ha, ikkita. Men sizlarga yordam beraman, ketaymi narsalarimni? Biroq bitta sandiq yasab versakda, keyin ana shunga narsalarimizni solib qo'y. Yarimta jon, yarimta jon. Uxlamay tur baribir. Bu sandiq yasab narsam solib, men bizga yordam bergan usta bizni. Jon. Narsalarimni hammasi ketib bo'lsa-chi? Sandiqqa solib birinchi sandiq yasab versakni qo'yib, sandiq yasab. Versakni. Men qochib ketdim qayoqlargadir. Men ham qayerlarda yuribman. Men yarimta jon bilan bu yoqqa qochdim. Men 1.5 ta jon bilan qayoqqa qochdim. Men yarimta jon orqamdan zombi qildi. Yo'q, shart emas. Yo'q. Tadbir shartmas qoch. Qo'ldan chiqib ketdi. Ketdi. Bunaqa yo'l bor ekan. Mo tomonga o'tdik. Suvda o'tadigan joyga yetib keldim men. Menda daraxtlar bor lekin. Qanaqa unaqa joy. Men qochib ketdim. Yalmog'iz yanami? Nechinchi marta o'lyapsan? O'sha. Shak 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 qo'yib ketadi. Umari, agar topolmasang uyimiz nima qilasan? Ash bitta blok qo'yilgan edi. 2 marta suvda o'tdik. Kichkina suv tarafdan o'tuvdik. Ha. Kim o'ldi? Umari, sen Voy zombi bolasi. Sabina sen ham o'l, tepaga chiqib, sandiqqa ber, men senga yasab beraman. Meni o'ldirib tursa olsin. Men o'lib turay. Meni hamma narsalarimni qo'y. Men ham o'ldim. Men chuqurda paydo bo'ldim. Chuqurga qisib o'taman. Meni esiga chiqib o'zim o'ldirish deyman. Men haligi mana slomin kerkang berib tur, qanday eshiga chiqaman? Qo'lda ham siqsa bo'ladi. Hozir siqib beraman. Xo'sh, men o'likman mana. Demak, aka hali qazigan chuquringiz menga yordam berasiz, yetishib oldim. Jinni u yerda yana paydo bo'ladi. Men mana shu yetishib oldim, tupib bu yerda yo'q ekan. Hozir Sen qayoqqa ketyapsan? Tepaga chiqaryapman. Tepaga chiqib nima qilasan? O'lasanmi? Ash o'lsang men oldimda paydo bo'lasan. Berma. Xo'sh, okey. Zombilar yo'q. Zombilar istab o'ldirsin seni. Sen ham biz oldimizda yurasan keyin. Mana zombi topdim. Men lavada cho'milyapman, muzdekkina. Desam Oldim. Endi yashil ha, bo'ldi mana. Sabina, keldingmi? Chuqur, men chuqurdan chiqyapman. Nechi mari? Bu taxtani sindirsam nima bor tagida? Bo'q bor. Vo! Ha, bo'q bor. Shunaqa yo'q ekan. Jim. Oysha, jim bo'l. Narsalarni topishimiz kerak. Endi ana shu yerda istasan hamma. Men akam Men orqamdan yurish. Men hali ketib kelganim yo'q, to'xtash. Bo'l, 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 bo'l. Akam orqasidan Jinni yuribman. bo'lyapti. Muncha Aka uchun Yur. buncha tez yuradi aka. Ketdinglar. Mana yoqqa yur hammamiz. Tezlik qilib oldim. Ina. I. Bu yerda taxtalar turibdi. Cho'ta. Ha, shu men qurganim. Mana shu tarafdami? Joy. Mana shu yerda quruvdi, mana shu taxtalardi. Yuringlar endi, mana tarafga yuringlar. Hali u yerda daji yotibdi. Oldim. Oğlum, mana men yerda zombi kiyimi. O men Men kiyim tushdi, men kiyib oldim. Men oluvdim, olib kel. Ertalab tushyapti yaxshi. Kiyimni bittasini bering. Men ikkovini ham kiyib oldim. Men hech kimga bermadim. Bittasini bering. Yo, mana suvda yotadigan joyni topdim men. Men o'ldim. Voy Sabina, to'g'rimiz ekansan u. Top endi shu suvda o'tadigan joyni. Men esapa qadar Xo'sh. Xo'sh, okey, metlar. Yana zombilar yonishmaysanlar, senlar ertalab tushyapti-yu. Senlar achabdi, buzma. Men uni o'yga ketdim. Men ikkinchi marta suvdan o'tadigan joyni ham topdim. Ikki marta o'tuvdi-ku kichkinarog'idan ham. Ashuni ham topdim men. Hali aylanib o'tiribman men. Xo'sh, okey. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Epik. Men orqamdan yuribdi-ku Oysha. Yomon zo'r tuzamanmikan? Ha, baland baland. Bo'p, bo'p qilib tuzaman, nima? Bo'q bo'q deb. Yo'q. Ko'rdingmi sen? Do'q, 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 do'qillatib tuzaman men. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Menimcha topolmaymiz. Men ham istayapman deb. Menimcha hozir video to'xtatib topib shu yerni yoqamiz. Hozir cho'chqalarni Mana ichiga bu- kirib olibman. Topolmadik u narsani biz. Mana buni topib oldik. Okey, ketdik. Men bitta Uxlatishni boshlash. Men bitta uyda uxlab, uxlab bo'ldim. U narsani qopolmikan? Yo'q. Qop yo'qmikan? Ha, bo'pti. Bo'q bor ekan, qop yo'q ekan. Oysha to'g'ri yur, kiyim bor ekanda. Hop. O, golem bor ekan. Men hozir o'ldiraman, hal qilib turaman. Narsalarni uxlatib turish. Men uylarda narsalarni Men mollarni uxlatyapman. O, men 17 ta blok bor ekan menda. Voy, men joy topmadim. Joyda bo'ldim. O'z aka, endi o'lasizmi? Bo'ldi. Lekin endi Golemni o'ldiraman endi shunaqa qilib. Va oldidan kimdir ham urisha olur, senlarga tegmaydi. Ana qop chiqdi. Menda qop bor. Qop tegmay tur endi u yerdagi. Nega? Va oldi men oldimga kelib urish kimdir ham yordam berish menga. Men qo'rqaman. Va senga tegmaydi tupoy. Voy, men ketyapman. Bo'l men oldimga kelib o'ldir, ura sen, urgin. Ana senga tegmaydi. Men uyapman. Ana hamma urarsin. Mana shuni ikki tomonlama O'sha yo'q-ku. o'ldirib majaqlaymiz. Ana to'g'ringda turibdi seni. Menda o'ylayapti senlarni ham bu golem menimcha. Va narsalarni temirini olishma, qochish zo'roqdan urish. Temirdan olib olishma. Men temirni olmoqchi edim. Keyin sizni bermoqchi edim, olib qo'yaman. Desa. Sizni bermoqchi edim. Men kimdir uryapman debman. O'lam deyapsan. Nari tarafga qarab uryapman boshqa narsani. Nimaga nari tarafga qarab uryapsan? Qoch endi temirni. Temirni ber. Vo, ana Gulni besh. bering. Gul. Ha. Gulni bering. Gulni bering. Ol, ana qo'yib qo'ydim, qo'yib. Yana narsalar Menda uxlatish. kravat bor. Bo'pti, menda kravat yo'q. Menda bor. Menda bor. Menda temir bor. Bo'laverami? Kravat yasa bo'ladimi temirdan? Demak, bu uxlatilibdi. Xo'sh, tepaga chiqamiz. Sabina opa, to'xtang, ovqat beraman birga. Men kravat topdim o'zimga. Yo'q, qoch Sabina, ber meni. Bo'pti, o'zim menda ikkita kravat bor menga. Qo'y menga. Qoch. Ve qoch, bu meni kravatim menda. Menda ovqat bor, Sabina opa, beraymi? Menda ovqatni olsa ham yo'q. Keling aka, keyin ovqat. Men qo'yda ovqat sug'uraman. Somon bloki qayerda bor-ku? O, somon blok. Ve men somon blok menga. Men qanchasini Suvni ichiga tushib ketdim, yordam. Aytib qo'yinglar. Qancha somon blokni yig'sanglar, shuncha o'zinglarga. Kim nima yig'sa o'ziga. Oy, shu o'yindan chiqarib yuboraman. Bo'ldi, hamma birga o'ynaydi. Men bir dona topdim. Somon blokmi? Menga kiyim berib turish, Menga menda bir kiyimim dona yo'q emas. hattoki. Ko'p men ko'p topdim. Men bir dona otxonadan o'g'irladim. Men svet Otxonani. topdim. O yana somon. Yo, kravatini uxlat, Sabina. Sen uyda turganda. Kravatini ol dedim men. Olmabsan baribir. Menda ne? Bu qishloq juda qirimsonroq ekanda. Lekin men sindirolmayapman juda. Ha, unga kirki kerak. Cho'ta kimdir yozuvini ko'rdim. Ikkovimiz ham Sabina bilan baland binodamiz. Evet, bilan binodan sandiq ham yo'qotdik. Yo, men Men ketdim, pastga tushib ko'rdim. ketdim. Bu uyda uxlatibsizlar. Qoch bu uyda. Qurimsoq ekan o'zi. Bu uyda uxlatmabsizlar. Kravatda uxlatamiz. Taxtalarni ham uxlatamiz. G'alati uylar ekan demang cho'ta. Normal Ey! narsa Bu yoqqa topgan. kelinglar. Bitta normal narsa temir. Xotin bo'lmasa ham joy yaxshi hal bo'lgan. Menimcha juda ham yaxshi hal bo'ldi. Chunki menda ko'p ovqat Men bor. hatto kiyim. Va kimda qop bor? Menda Tasha. Mana sandiqqa sol. qop. Qop o'zimda to'g'asi. Yo'q, menga kerak. Menga ham. Bo'ldi, bering. Ey! Bering. Ursa o'ldirib yuboraman. Bering. Bo'pti, bo'pti. Ash qilganingga ham qaytib kelmaysan. Bu yerda topolmaysan. Hasi. Shiddatda bu mendan kichkina. Urinmash kerak kattaga. Tashlamash kerak, to'xtab turinglar. Onam bilan gaplashib olay, keyin videoga qilaman. Hali.